futbolda adolat bormi? Futbolgacha shu professional futbolgacha adolatsizlik bo'ladi shu. Guvohi bo'lganman va bu professionallarga holatlarni ham ko'rganman. O'shanda man bordim 2-3 marta klubga, Shomid Ahmadjonov. Shunaqangi bilmayman, o'zim haligacha tushunmayman, chunki shu davriy vaziyatni o'zi xonasiga chaqirib, boshqacha va'dalar bo'lgan menga endi. Paxta ko'ram, даже yotoqxonasi yo'q ekan, eshitishim bo'yicha shu bolalar pul berib trenirovka qilib, to'g'risi Turonda unaqa katta pul ham olmasdim. Qo'rquv hissi bo'ladi, qanday o'yinni qiziqib qoladi. Unaqangi hali atbur qilib, qora mehnat qiladiganlar ko'rinmas ekan viloyatda. Chunki Turonda ham xafa bo'lib qolganman. Даже Odil Ahmedov ham shu o'zini urinini yo'lda ko'rsatib berolmadi, to'g'risida. Bitta futbolistga iloji 100 million ajratish kerak bo'lsa, haqiqiy katta pul olmaydi, paxtaga chiqqan pullar boshqa pullar. Samuel Obama ham juda aqlli odam. To'g'ri, Liverpoolchiga bo'lganman. Kimgadir 40 yil pul berib turadi, mamun ishlatgan, mamun uyda olgan, unaqa mamnun shunaqaga. Tanish bilishim bo'lsa, masalan, Liboy odam intervyuni ko'radi, chiqib shu shunaqa qilgan, shu tanish orqali anaqa qilsa, Liboy odamga javob bera olmaydi, tanish bilish bo'lmagan.